Shohrukh Work. Profildan savol beryaptilar. Assalomu alaykum. Kofe musulmonlarga mumkinmi debdilar. Savol biroz boshqacharoq berish kerak edi. Kofe to'g'risida ma'lumot sifatida agar so'ralsa ma'qul bo'lardi. Chunki kofening asli bu ming yillar oldin topilgan iste'molga kirgan narsa hisoblanadi asli. Bu qaysidir boshqa odamlar olib rivojlantirib keyin musulmonlar olgan emas. Aslida kofening ilk insoniyat iste'moliga kirishligidagi eng katta hissani musulmonlar qo'shgan. Kofe qahva nomi bilan ilk avvalo Etiopiyada ham yoziladi. Etiopiyada yuzaga kelgan. Buni tarixi to'g'risida har xil gaplar bor. Bir cho'pon qo'ylarini, echkilarini o'sha qahva zorlarda boqib, kelgandan keyin kechasi bilan uxlamaydi qo'ylari. Hayron bo'ladi, keyin o'sha moddadan qizil tanachalik kofeni, qahvani daraxtidan olib kelib, bir odamga beradi. Buni ko'rsa, shunaqa bu energetik narsaga o'xshaydi degan ma'noda, ya'ni odamni sergak tutadigan narsa, ya'ni hayvonlarimiz uxlamayapti deydi. Olib uni keyin suvga qo'shib qaynatib ichib ko'rib, o'sha uxlatmasligini, qonni yaxshi aylantirishligini biladi, shundan iste'molga kiradi. 9-asrlarda musulmonlarning diyorlariga kirib kela boshlagan. Ilk qahva zorlar Yamanda tashkil qilingan. Va bu shu darajada ko'payganki, qahvaxonalar, ya'ni kofexonalar odamlarning hayotlariga o'rnashib ketgan. Musulmon diyorlarida, asosan Yaman o'lkalarida eng ilk avval qahvani iste'moliga tasavvuf namoyondalari, sufiylar ko'p urg'u berishgan. Nimaga? Kam uxlashlik uchun. Ko'proq tahajjud namozlari, ko'proq qiroatlar, ko'proq ilm olishlik uchun qahvaga murojaat qilishgan va qahva shu xususda ommalashgan. Musulmonlar orasida shu darajada kengaygan. Keyinchalik bu qora ichimlik sifatida musulmon o'lkalarida juda ko'p yoyg'in bo'lib, odamlar ko'p iste'mol qilgandan keyin Yevropa madaniyatidan kelgan sayyohlar, boshqalar bu ichimlikni ko'rishib, Yevropaga bu kofeni tanachalaridan, donachalaridan olib borishgan. Ilk avval buning daraxtlari berilmagan, ko'p joylarda ehtiyot qilishgan va bunga ko'p urg'u berilmagan, ya'ni xo'p, 1600-yillarda Yevropaga borgan, 1600-yillarda Yevropaga borib, Yevropada buni arab sharobi, arab ichimligi sifatida targ'ib qilingan, nomlangan. 16-asr boshlari bu Misrda, Arabistonda, Yamanda, Suriyada, Turkiyada 16-asrlarda allaqachon qahvaxonalar vujudga kelgan edi. Afrikani bu g'arbiy tomonlarida qahvaga bo'lgan e'tibor shu darajada ko'paygan musulmonlar orasida. Lekin bu narsa Yevropaga borgan paytida yevropaliklar ilk avval buni shaytonning achchiq ichimligi sifatida nomlashgan. Xuddi bizda velosipedni shayton arava deyilganga o'xshagan, qahva musulmonlardan Yevropaga borgan paytida musulmonlarning ichimligini, qora achchiq ichimligini ko'rganda, ularda 16-asrlarda katolik cherkovi yoyg'in, katolik cherkovining gapi gap, cherkov nima desa hamma bo'yin egadigan, agar unga qarshi yursa inkvizatsiyaga uchraydigan davrlar. Ichadigan narsasini ham katolik cherkovdan so'rab ichadigan paytlar. O'sha paytda shayton ichimligi deb nomlashgan va Venedikda bu shayton ichimligiga man qo'yilgan, ya'ni taqiq qo'yilgan. Ichish mumkin emas deb. Ish shu darajada ko'payganki, aslida siyosiy ma'nosi ham bor deyishgan. Venedikda choy ko'p sotilgan, choy. Choy ko'p sotilganligidan qahva kirib kelganligi uchun choyni o'rniga qahva, kofe o'rin egallashga harakat qilganini ko'rib, siyosiy ma'noda
choy plantatsiyalari bor odamlar mitinglar uyushtirib qahvani kirgizmaslikka harakat qilishgan. Janjal to'polon bo'lgan, oxiri papa 3-chiga olib kirishgan. Mavzu shunaqa bo'lyapti, xalq ko'tarilyapti. Nima qilamiz deganda, ichib ko'raylikchi. Qahvani olib kelishgan, papa 3-chi ichib ko'rib turib, bu ajoyib narsa ekan, ruxsat beringlar degan va shu bilan kirgan. Asli tagi musulmonlardan, ya'ni kofe bu bugungi kunda eng ko'p kofe ichiladigan joy qayer? Amerika. Eng ko'p kofe ichiladigan joy Yevropa. Kofeni ko'p ichishadi, lekin kofening asli bu musulmonlardan borgan. Bir dona daraxti uchun qancha-qancha qon to'kishgan. Bir dona daraxtini olib borib ekishlik uchun. Kofexonalar, qahvaxonalar asosan qahva bahonasida siyosiy universitetlarga aylanib ketgan keyinchalik Yevropalarda. Bir ilmiy bahsga kirmoqchi bo'lsangiz, bir chashka kofe olishlikka majbur bo'lgansiz. O'sha Yevropaning 18-asrlariga kelib aytayapman men. Bir chashka kofe olish majburiyati bo'lgan, xuddi biletga o'xshab. Bir chashka kofeni olasiz, o'tirib, keyin ilmiy bahslarga kirishasiz. Ertalabgacha kofeni ichib olib, bahs qilib o'tirishgan, shu bilan kengaygan. Va kofe plantatsiyalari Yevropada, xususan asosan Amerikaning Braziliya tomonlarida ommalashtirilgan. Bugungi kunda kofening bir qancha brendlari bor. Masalan, eng mashhurlaridan bittasi Starbucks brendi bor. Dunyo bo'yicha trendda birinchi o'rinlarda turadi, ya'ni 10 talikka kiradi. Milliarderlar qatorida turadi. Kofening bir qancha turlari bor. Bir qancha. Bu Starbucksni eng qimmat narsalardan bittasi o'sha filga kofeni yedirib, filning orqasidan chiqqan najosatni qayta ishlab turib kofe qilib beradigan moddalari ham bor. Shuning uchun kofeni bunaqa jihatlarga e'tibor berish kerak. Yana Luwak degan kofe bor. Luwak. Indoneziyada bir yovvoyi itning nomi Luwak. O'sha itga yedirishib, uning najosatidan chiqqan hazm bo'lmagan kofeni qayta ishlab, kofe qilib berishadi. Bir chashkasi $50-60 turadi. Dunyoda eng qimmat kofe hisoblanadi. Endi bu bizga musulmon odamlarga kofe joizmi, ichsa bo'ladimi degan savollarga savollar biroz sayozroq ko'rinyapti, ya'ni meni ko'zimda kofe albatta bizni taomimiz, bizni ichimligimiz asli halol ma'noda. Aynan o'sha mutasavvuflar, tahajjudga bedor bo'ladiganlar, ko'proq ibodat qilishlik uchun uyqudan o'zini tortganlar bu kofelarni, qahvalarni ilk ishlatishgan, iste'mol qilishgan. O'shaning uchun arab qahvasi deydi. Arab qahvasi musulmonlar qahvasi aslida. Keyin Usmoniylarda bu juda ham ommalashgan turkish qahva deydi. Turklar qahvasi alohida qilinadi, o'rta shakarli, bol shakarli, shakarsiz deyishadi va bir qahvani 40 yillik xotiri bor deydi turklar. Bir qahvasini ichsang 40 yillik uni hurmat qilishing kerak degan maqollargacha kirib ketgan. Albatta, kofeni ichish joiz, faqat e'tibor qaratish kerak, nimani ichyapsiz siz. Harom aralashtirilmasa, u aslan halol bo'ladi. Qahva haqida hozir yana to'xtamay gapirsam, 2 soat, 3 soat gapirib olaman. Shuning uchun umumiy yana boshqa suhbatlarimizga o'ta qolamiz. Qahva joiz deyishlik bilan kifoyalanamiz.